Assalomu alaykum barchaga, aziz qadrdonlar, aziz muxlislar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Mana yaqin kunlarda hit bo'lib ketgan ustozimiz Mashhurbek akamiz qo'shiqlari, siqilma qo'shiqlarini ijro etib ko'rgandik. Bu qo'shiq uchun ustozga kattakon rahmat aytamiz. Juda bir hayotiy, chiroyli qo'shiq bo'libdi. Bu qo'shig'imizni ba'zi insonlar maza qilib eshitishdi, ba'zi insonlar fonogramma o'zi aytmayapti degan gaplar ham bo'ldi. Repetitsiya jarayonimizdan ozgina sizlarga video lavha tayyorladik, eshitib ko'rasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Ustoz, rahmat sizga ham, aziz.